Sangarda sharqarasi mushoirasi ta'sirida hayotga chiqish uchun kengash qildi qayta kimga oldi so'lim ekanbozda ekan qayda moshun dedik shalqon dedik haqordoya oxir borar quldik baxtsiz sharchaday yo'qondizaga to'xlanishdik yurish qildik surxondaryo shimoliga yo'llar aro suqlanishdik muhammadning jamoliga ko'p izmali qilmay dilim o'tgan ketgan ko'rganimni yozmay dilim mayda hatto kutib yurganimni yo'l burildi qozi kenga ota chakkan maydon ekan bahorni banar uchun yopilgan gul xaton ekan borayapmiz mashinamiz zillaydi yo'llar boshlab og'ir kirdi xondizaning darasiga qadam tashlab yana ikki yon bo'lingan biri o'ngga biri so'lga so'lda shashar qo'lim topgan hozirdaga ketar o'ngga biz burildik chap tomoniga yetish uchun shashi bosgan dara ulkan ikki yoni qoya jardan qati topgan bir alomat bir rasamat ilhom berar kar kishiga yoshligimiz to'fig'ada she'r bosadi sizga bu sabiqim katta keyin xo'sh ovozlari kuldiraydi va chaqmoq chaqdi yashin bomba kabi portlab ketdi tinglagaymiz o't otashim dara ichidan dahshat ovoz tushar qoldi elti kishi qanot tashlab voqillaydi bulut uchar hayqirishi soya qoya sovuq qoyalar zag'illaydi vahimalar aks savdodan tushib qushlar uyasiga ilon ichib may bodadan mushoira davom etar chori zarib qo'shi birdan shirin zabon mayin nafas ovozlari yayrar sizdan guruhimiz eng kenjasi azamatdan ziyo shoir hayqirib she'rlar ham o'qir odamiylik yurtga doir ahli shoir yonlarida qasak chalib boradi bog' kiradi bog' bunday yurish bo'lmagan ish bu yurishdan oldingi ot haydovchimiz sayfi tundek bugun hayot talabasi chunki yangi o'zbekiston millatning mard xolasi 20dan ortiq nafar ijodkorlar ko'p bo'lishgan iqtidorli so'qu faqat bo'lishgan joni pulga es keng millatimda tug'ilgan san'at o'zbek degan so'zning o'zi to'lqoni el millat qilsar xudo bergan talantini avvalda ko'p tasarganlar ijodkorlik ummoniga shunlik asar yaratganlar ko'lda manzil sari ketyapmiz manzil sari oryapmiz quvva sadon sharsharaning maqsadiga yetib oldik eson omon ahillikda hikmat bisyor do'stlar mamnun mehr ochib sharsharaning shamonlari kutib oldik va ochib siz qaradim sharsharaga oson bular ochganliklar zovdevlari pul boshida taxta urib qoqildilar shu farda oqli boshda betagini silkib yiqar qoqar bundan qalqib qabul tomchi suv o'targan taqar eng balandi qayda sharshar o'zicha uni so'rtash qiyin boshidan to'g'ib tushib ketdi bir engashib qoldim tayin sayohatni kun ko'rgan tomoshabini qiychilashar momo juvon keksa yosh ko'zi o'smir ilinglashar bu ko'rinish go'yo sahna tarixiy bir voqea bo'ldi sayr qaynoq dino bugunimga she'r yozmoqda voqea bo'ldi suv o'tlari kelsa chinor zanglar var tabiatan mujdakar sharsharaning mashhurligi olingan tan bu manzara mahliyosi safardoshlar shoirlarim qani do'stlar davra oling maslahatdan mohirlarim adib chorsam dehnaviy bek habibulloh ofarishon sirojiddin otabeklar davrlandi qo'zishan oz qolibdi Sana kalman dilber müşbuk, pan kılar şirk buğular, kasırlarda kadar aytar, kokun yarın nur yorular, utun yanar, kasar kaynak bilen şirk tuğular, botbaz söyler şiirlerini, olav raksı algan ilham verer, rahbarımız mimar şair, başı kırar asıllıktan, parça mamnun, parça fırsat, duygunlarca sizden, yürüyüşümüz Hamdıza'ya, bir tarihi vakıf oldu. Müşahede hemşaşı zor encimen şoklu oldu. Bildagana kırık geldi. Havas kırık kelin şarşar.
Yurtimizda güzel o'sha şu sizin çadır şehri berber. Müstakili şarafeti. Eker huma uçup döndü. Hadi dostlar sabda bolun. Şer çıkıda gayret buldu. Şuralar aytmak olmaz. O'tmish kunda kun ko'rmagan. Sabdaşlar, zamondoshlar. To'kin sochib hech bo'lmagan. Qo'l ko'taring azizlarim. Duo qiling bu zamonga. Na rizqimiz bol bo'lsin. Pul qolmasin kas zamonga. İş başladı O'zbekiston. Bayroqdagi yurtboshimiz. Bir bo'ldik biz yagona hali vatan yurtboshimiz. E'tiborga rahmat. Mehmonlarimni bu ikkinchi varianti bu. Bu yaxshi sinagan bu.